Freestyle. Yo'q, yomg'ir yo'q, oqtom yomg'ir yo'q. Ey, ey. Oqtom yomg'ir yo'q, oqtom yomg'ir yo'q. Oqtom yomg'ir yo'q, oqtom yomg'ir yo'q. Oqtom yomg'ir yo'q, oqtom yomg'ir yo'q. Ey, Sen bo'ydoq, men bo'ydoq, sen ham тоже bo'ydoq. Bo'ydoq. Ey o'rtoq, sen bo'ydoq, sen ham тоже bo'ydoq. O'rtoq. Voy, unaqada tezroq kerak bizga topmoq. А то charchab ketdi bizda. Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar, yaqinlar, родной lar, близкий lar. Tog'a va jiyanlar. Sardorjon, Abrorjon, oldimda mana Asilbek o'tiribdi. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Rahmat, assalomu alaykum. Hozir ovozda proyekti chiqyapsiz, a? Tugagan ovoz. Keyingi mehmonimiz oldingda o'tirgan oq ko'ynak qorashimda uchrashuv bor peshinda deb o'ylab freestyle'ga kelgan Muzrob. Rahmat. Otingizni ma'nosi nima? Bilmasam, прадедушка m nomiga qo'yishgan. ChatGPTga yozib ko'ring bugun, agar tushunsa, bilsa agar ketar. Bizani go'zal Latofatli. Madinaxon. Кстати, у нее сегодня день рождения. Happy birthday to you. 20ga. Happy birthday to you. Miyilida nima bo'lsa, hammasini mana shu yerda Improvisation. qusib yuborsa bo'ladi. Qanaqa tug'ilgan kun bu, agar hech kim qusmasa? Freestyle yozganimda man kunduz kuni. To'xta, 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 to'xta. Boshidan qo'yginda. Jim tur. To'xtating bu zamonni, bugun tug'ilgan kuni. Chiqsin ishning tumani, bugun tug'ilgan kuni. Chalinsin barcha sozlar, qurtlarni toksin qizlar. Erisin barcha muzlar, bugun tug'ilgan kuni. Hattoki kunduzi xayolim senda, hattoki tunlari xayolim senda. Sevaman seni. O'ylamayman desam ham o'ylayman, eslamayman desam ham eslayman. Sevaman seni. Samarga ketaylik uchib birga, baxtimiz aylansin ertaga. Yulduzlarni quchaylik birgalik, kelgan so'nggina. Zo'r ashula ekan. Chiqdimi уже, chiqadimi? Chiqdi. Chiqdi. Faqat o'sha rotatsiya kerak bunga. Iltimos, radiodanglar aloqaga chiqinglar Madinaxonga. Bu trekka chiqarish kerak. Yoshingiz nechida, Muzrob? 20da. Sizlar hammanglar 20 yoshli bolalar yig'ildinglar. Birga o'qiysizlar? Shunday. Fakultetingda reperlar yo'qmi mabodo? Bitta zo'r o'rtog'im bor lekin. Avazi S. Anaqalimi? Не. Knopkalimi? Значения si boshqacha. Essay, Ah, referat, voy, ya'ni uzr, insho, kechirasiz. ya'ni bu Estet. Estet. Manga suzgin keyingi mashhurda Suzanna, yonimga kelib raqsga tushgin birdana. Hozir harakatda o'ngga chapga, xolos sen to'g'riga yoki orqaga. Atrofimda aylanadi har xil holatlar. Ha, Suzanna, marash qilaman sani hammaga. Yonimda turgin yoki hech kimni ko'ziga ko'ramagin. Uyga borib o'tirgin, idish tovoq, sigir buzov, o'shani san yig'ishtirgin. Man ko'chada yurib o'rtoqlar bilan ovga chiqqan, soqani ishlagan, sekin uyga kelib sanga tillalab bergan Suzanna. Manga kechalari bilan sakrana. Mana Suzanna, bizani kutyapti vanna. Suzanna. Avtobus bekatda turibdi bir pari, tanishganmiz bilan jadda. Qomatiga bir qari, 90 60 90. Mo'dagi yoshlarda kiyim bo'lgan kunvason. Tag'in uzun poshnada. Ey, Shohruxxon, bratan, kechiring bizani ashulangizni aytib qo'ysak, o'rganib qoldik har bitta gavr bo'lsa uzr so'rashga. Bojalar, maylimi? Maylimi? Bojalarni ashulasini aytsam maylimi? Hech kim urushmaydimi? Maylimi? Bemalol aka, qani ketdi, ketdi, bojalar. Anhor bo'yida Kafeda tanishganmiz. Muzqaymoq yeb ketidan tarxun ichganmiz. Ichganmiz. Uchrashay deyman lekin Ana. restoranga pul yetmas. Yetmayapti. Qor yog'yapti, uyingda o'tir bir pas, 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 pas. Mani mashinam, mani mashinam, bittasiga o'tirmadim. Mashina, Mani mashinam, bittasiga o'tirmadim. Ana. Modem. Modem edi. Protsessor to'g'risida gaplashib. Qizlar kompyuter tushunmaydi-yu. Оперативка, материнский плата. Материнский platani zo'r tushunadi bular. Har oyda материнский plata olgandan keyin. Yurakcham bo'ldi mayda, kel bevafo maydala mayda, senga u kerak emas, mayli uni maydala mayda, yurakkinam mozoringda, xiyonatkor bozoringda, bechorani arzon sotding, mayli uni maydala mayda. Senla o'tgan bu kunlar, senla olingan har nafas, kipriklarda sokin hayajon, unutilmas bu on. Esa shamol, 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 esa mani og'aynim Kamol, shamol. Voy sog'indim man dodamni kulchalarini, kulchalar pishirib berganlarda manga dachalarida, esimda man yoshligim, o'sha man beboshligim. Shamol, shamol uchirib ketdi vaqt bilan birga man qaradim mana. Bir narsa demoqchimidingiz? Siz tug'ilgan kuningizni sizga mumkin, gapiravering. Hozir sizga ko'p narsa mumkin bo'lib ketadi. Ko'proq. Mayli, unda biza eski tabiatlarimizga qaytamiz unda sekin asta. Yo'q, men tashladim sizga. Ha, menga tashladingiz. Ha, albatta, sizga tashlaganman. Авторский emas. Qanaqa qo'shiq unda? Yolg'onchi yor Jahongir Otajon. Jahongir aka, oldindan uzr so'raymiz, lekin biz от души qilyapmiz hammamiz. Siz ashulangizni aytib o'g'irlash niyati yo'q. Yolg'onchi yor, yolg'onlar tugar qachon? Yolg'on yig'lab turganlar tugar qachon? Yolg'onchi yor, yolg'onlar tugar qachon? Yolg'on yig'lab turganlar tugar qachon? Oy nuridan nur yog'di simsim. Sim, sim. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Shirin tushlar ko'rsin sevgilim. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Biz ketsak kengayib qolar, osmonlar ham enkayib qolar, bir qora ko'z jilmayib qolar. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Muhabbat qildim ey, Ko'zlari zebo. Aybim ne deb so'rama aslo. Bu dunyo shundayin bevafo. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Sevgi dildan yashnagan chechak, u biz bilan birga yashasa, ne qipti bu sizga yoqmasa? Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Biz ketsak erkengayib qolar, Yer kengayadi-ku. Osmonlar ham enkayib qolar, bir qora ko'z jilmayib qolar. Yur muhabbat ketdik bu yerdan. Nima so'zlarni? Chechak dedingiz. Gulsan-ku. Ha, Gulshan edi, chechak devordingiz. Sen dilimda yashagan gulsan, sen dilimda yashagan chechak bo'l. Ha, boy chechak, to'g'rimi? Gulda alvon ochilgani chechak. Alvon? Ko'p atirgul, bir dona emas, ko'p atirgul shu Buket. Alvon. Ha, bitta shoxi o'zida bir nechta chiqsa bu alvon bo'ladi. Boshingizdagi sochlaringiz chechak. Alvon, alvon, alvon sochlarda. Sevara opadan oldin aytgan Nuriddin Haydarov chechak deb U aytgan. Nuriddin Haydarov aytgan bunday boshlarni. Na qildim men yuzlari zebo, aybim ne deb so'rama aslo. Dunyo shundayam Bevafo yur muhabbat. Tango stilda. Ketdik bu yerdan. Sevgi dildan yashnagan chechak. U biz bilan birga yashasa. Ne qipti bir qizga yoqmasang, ey, yur muhabbat. Ketdik bu yerdan. Dam, Dadam, dadan, dan, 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 dan. Biz ketsak yer kengayib qolar. Osmonlar ham enkayib qolar. Bir qara ko'z jilmayib qolar. Yur muhabbat. Ketdik bu yerdan. Ты жаришь, baby, ее форма bang-bang. Каждый, кто увидит ее, сразу хочет деньги. Она 47-й AK, она слышит эй-эй, отвечает до свидания. Сколько в душу ей не лили, и катит муси-пуси, ведь для нее ты лузер. Надулся от обиды, некий паренечек сдулся. Ее вообще не грузит Бентли или грузит. Ла-ла-ла-ла-ла, эта девочка эксклюзив, она ярко-красном платье. Молодая дама, прямо сдержанном и ровном, находит нескромно. Она в твоих объятиях, нежная, как волны. Ее платье между нами, ла-ла-ла. Nima xohlayapsan mandan? Nima istayapsan mandan? Nega telefon qilmading manga? Sani kutdim-ku rosa. Nega? Bilmadim, bilmadim. Nimaga bilmadim. U meni tashlab ketdi, u meni boshqasini etib ketdi. Boshqasini topib unda bor ekan Bentley, boshqasida bor ekan cho'tki pulli, boshqasida bor ekan dachalar. Uni soqqasiga o'chdi. Men lekin mashdan qochdim. Men uni yomon ko'rib qoldim, chunki men tashlab ketdi pul uchun, merkantillik qiz uchun. Дикая Кассандра, игривая паттера, затмевала разум, убивала музыканта. Тем не менее, я рядом был и верила аллегория, несу туда потити тебя ради. तू ही मुझको बता दे, चाहूँ मैं या ना। Hindistoni अपने तो दिल का बता दे, चाहूँ मैं या ना। Gapingiz to'g'ri. तू ही मुझको बता दे, चाहूँ मैं या ना। अपने तो दिल का बता दे, चाहूँ मैं या ना। Kil par gari pata rahe, ukir kalla naata rahe, asar pakar khat rahe, tal kil ki pyar kata rakhe ke kar ke tar pakar ma kar ke, kar ke chir ta kar ke kar ta kar be kar cha char ke, दिल पागल है, दिल दीवाना है, दिल तो पागल है, वाना दिल दीवाना है। Og'aynim hind bo'ladi, u deydi namaste. Mere tumse pyar करके, तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके. Ritmga tushing. Madhuriga o'xshab etib ketarki, etib ketarki ashulalar. What to do? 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 What My friend, what to do? My friend, what to do? IELTS 7.5 years. 5 point. It's okay, my friend. Me too, 5.5. Улица длится, длится, не спится, засыпаю, не могу остановиться, зажигаю, наблюдаю за собой там. Со стороны раны не зажили, долго кружили вдох, снова тени ожили, были, любили, забыли, оставили там. Я не вернусь и снова не будет весны. Я поднимусь, я уже не боюсь высоты. Я не хочу, чтобы ты, я так хочу, чтобы я дышали одной тишиной и не видели дня. Я так хочу, чтобы ты, я так хочу, чтобы я. Дышали одну тишину и не видели дня. Я так хочу, чтобы ты, я так хочу, чтобы я. Нарушали одну тишину и не видели дня. Не видели дня. День, ночь ko'rinmagan. Я же вернусь, и снова наступит весна. Я же вернусь, и снова наступит весна. Я же вернусь, и снова наступит весна. Nima bo'lib ketdi bu? Oxirida ritmlari salom alaykum bo'lib ketdi. Gap yo'q lekin. Ochilsangiz ochilar ekansiz-u. Прическа ngiz настроение berdi, shunaqa настроение. Yo'q, aka, прическа bilasizmi nechta odamga настроение beradi? Эпатажность deydi. Bu millionlarni ozgina travmasida Michael Jackson bergan. Chalamiz aka. Yeah. Qattasan? Staying alive, staying alive. Kamisan? Staying alive, men bilan, sen bilan, men bilan, sen bilan, men bilan. Oh, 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 oh. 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 Voy siz bilan. Siz bilan. Sizni kim bilan man? Oh, oh, oh. Qop-qora manba. Oh, oh, oh. Endi biz любой ashulalarni buzib tashlaymiz kerak bo'lsa. Buzilgan narsa har doim ochiladi-da, ishonasizmi? Audio Pro'ga rahmat. Gorilla ochilsa, Audio Pro eshittiryapti. Ey jonim taningni silkit, silkit, chunki Sardorni xayoli irkit. Silkit, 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 Sardorni xayoli irkit, irkit. Mani yoramanmi, mammo, mani yoramanmi. Yana kimdan uzr so'rayman aka? O'sha jonimga tegib ketdi-ku. Hammadan uzr so'rash. Ay, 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 ay. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Aynan faqat sevgilingda boshqacha chiroyli sevgi ko'zlar, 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 ko'zlar. Shuning uchun xayolingda unga bag'ishlagan juda go'zal so'zlar, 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 so'zlar. Ey sam. Og'zimga kelgan gaplarga gapir tashlab bo'lsam, o'zi nima deyotganingni o'zing bilasanmi? O'sha kun men mas edim, mas edim, men mas edim. O'sha kun men mas edim, men mas edim. Why not? Why not? Why not? Slovna koinot, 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 Koinot. koinot, Bu qiz slovna koinot, koinot. Otnaga aytaman bu g'arobas, mening g'arobam Bo'lmasa. Viji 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 ji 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 bo'lib ketdi-yu. She'r yozishda qanaqasizlar? Ну, можно что-то Bular сделать, yaxshi наверное? yozsalar kerak manimcha. Shunga cover tiqyaptilar boydan beri. Ну, давайте попробуем. O'rtoqlar, bizada 5 qog'oz. Oshiq edim ko'zlarim yoshlar. Yoshlar, yoshlar. Sevgim chetga otishdan. Baxtlar edim bu kundan boshlab. Sevmaydigan qilib. Urinishda. Freestyle'da bo'ldi endi kulminatsiya. Musiqiy aloqaga kerak emas ratsiya. Aslo yo'q xayolda yomon rotatsiya. Har xil millat yoki har xil natsiya. Muzrob, Madina va Asilbek mehmonni ijodi tepaga teng. Freestylizatsiya, nima gapizatsiya, yoshlarizatsiya, hurmatizatsiya. Bu shaharda yuzlar ko'p, haqiqiysi kam. Kulgular ortida yashirin alam. Bugun senga do'st deb qo'l uzatganlar ertaga orqangdan gapirar ba'zan. Yosh поколение, rep поколение, kelajak quradi shunaqa движение. Birgalashib qo'li tepaga, yoqqan bo'lsa qani like bizaga. O'z-o'zani o'z-o'zi, kelajak sari qadam biza qiluza. Sabrimiz to'luza, xohlasang ketuza. Qadimiz baland, bo'lgimiz kelmaydi loser. Loser. Tushunmas oyoqlarim yetaklaydi sen tomon. Qani edi yonimda bo'lsang qoshi kamon. Quchardim seni go'yo so'nggi visol sovg'asi. Tuhfa qila qol menga lablaringni bosasin. Lablaringni bosasin. Lablaringni bosasin. Qani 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 menga qara jonim. Hayot haqiqati, muhabbat yutadi faqat. Qani ketdi. Hammaga rahmat. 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 Deganinglar uchun freestyle. Hammaga rahmat. Hammaga rahmat. Hammaga uchun hozir hammaga rahmat. Hammaga rahmat. Hammaga rahmat. Hammaga rahmat. Freestyle.